Man aytyapti, bitilisiga menga berib yubordilar. Tuxum qo'g'risi suv qaynasa, tagiga olib ketyapti. A, joyi chiqsa, tekin ber degan-ku. Ammo tekinga olganim rost. Hozir. Qo'shnilar, yaxshimisiz? Bu xotiningizga yetsangiz bo'lmaydimi? Qizim muribdi-yu. Sal детский. Unaqa emasda, ko'zli qo'shni. Yur, bular ham katta bo'lib qolar, qizim. Xot. Man sizga raqs tayyorlab keldim. Qanaqa raqs? Romantik. Ko'rsat. А я иду, гуляю по луне. 2005, 2006, 2007 lar o'zi eriga shunaqa katta qizidek ko'rinadi, a? Man o'zimni choldek his qilyapman, ketdim. 2007 yil uxlab qolsam bo'larkan. Fireball.